Homiladorlikni 9 oy mashaqqati, qiyinchilik, zahmatini unutgan ham shu ona bo'ladi. To'lg'og'i boshlangan vaqtida umurtqasi uzilib ketay, uzilib ketay deb, suvaylari qarsillab, mayda tomirlari uzilib, jon olib, jon berib, dodala dod qilib, dadasi oyog'imni ushin, dadasi belimni ushin, dadasi yelkamni ushin, dadasi mendan rozi bo'ling, o'lib qolaman deb dunyoga sizu bizni keltirgan ham ona bo'ladi. Bola dunyoga kelganda shilimshiq parda qon suvda turgan, qon bilan suvni hidi gupillab turgan chaqaloqni onani ko'kragiga qo'yilganda ta'bi nozik bo'lgan, didi nozik bo'lgan, sal narsaga puf deb burnini jiyiradigan ona ayol itarib yubormas ekan, tek qo'ysa yalab yuborar ekan. Bolam deb doktorlar aytsaki, siz dunyoga keltirgan bola o'g'il yo qiz sog' salomat desa, butun og'rig'u mashaqqat, qiyinchilik, zahmat, dodalodod u yig'i sig'i hammasini esdan chiqarar ekanda, uni o'rnini umid egallar ekan.